Beldi sport mas'uliyat cheklangan jamiyat bu yerda sport mahsulotlarini ishlab chiqarish uchun mana yangi obyekt qurilyapti. Oyda yakuni bilan ochilish marosimi bo'ladi bu yerda. 6 million 7 milliondan oladigan ayollar bor. Razvalkalar mana kinoning ustida. Dam olish uchun gastitsa hamda oshxona kim ishlash istagini bildirsa, hozirdan biz ro'yxat qilib shakllantirib borishimiz kerak. Bolalar uchun, erkaklar uchun ham ish bor ekan. Demak, uyda sibarchi bo'lib, ish topolmayotgan xo'jayinlaring bo'lsa, ukalaring bo'lsa, qaynog'alaring bo'lsa, bemalol aytishingizdek olib borib beradi, mahsulotni tayyorlaysiz, yana qaytib olib keladi. Hozir lablik va'da berdi, yana opa boshqaramiz deyapti. Agar uzoqqa keladigan yo'llar bilan bo'lsa, transport ta'minlaymiz. Gaz mashinasi bor, masalan, men siz ishxonangizga borib, bir kunmi, ikki kunmi, masalan, vaqt ajratib urganib kelib, keyin menga mahsulot topshirsangiz, shunaqa qilsak Biz bo'ladimi? sizga qanaqa mahsulot beramiz? Aytaymi? Yarim tayyor mahsulot beramiz. To'g'ri cho'kka yarim tayyor mahsulot. Nima uchun bunday bo'lsa? Egri fabrikasi qilyapmiz. Xudo xolasa bir oylik ishimiz qoldi. Ichkarida stanoklarimiz pashta terilib qoldi. Hammasi germanskiy yangi stanoklarimiz. Kim nima ish qilgan, mutaxassisligi, ma'lumot qanaqa hammasini gaplashib, hammaga loyiq ish olib beramiz xudo xolasa. 5-600 ta ishchilar bilan boshlaymiz birinchi etapimizda. Ayollar bilan sekin-sekin matoni, to'quvni, bo'yoqni, kiyimni holatga kelib, ustimizdagi kiyimni o'zimizda chiqaramiz xudo xolasa. Mexaniklik, operatorlik, asosan stanoklar bilan ishlaydigan ishlarimiz bu. Yigitlarimizni ancha shakllantirib oldik. Yana bo'lsa olamiz, 15 ta 20 ta qo'ldan ish keladigan mutaxassislar bo'lsa olamiz. 80 ta 90 ta yigitlarimiz ishlayapti, o'sha stanoklar teryapti. Ular terib, o'rganib, o'zimizdan mutaxassis bo'lib ishla qoladi, xudo xolasa. Bizda ham smenali ish tashkil qilinadi, 4 ta smena, 3 ta smena bir soat ishlaydi, shunda 8 soat ishlab to'g'ri keladi. Ertalab 8da kesalaring yo'lda chiqasizlar. Dengiz ishxonalar tashkil qilingan. Avtobuslarni qo'yamiz, xudo xolasa liniyalarga. Kim qayerdan, qaysi mahallalardan ro'yxat shakllantirib olib, o'sha liniyalarga avtobuslar qo'yishga harakat qilamiz. Oyliklarimiz hozirda Qozoqda 10-15 ta ayollarimiz ishlayapti, 2 million so'm oylikdan ishlayapti.